Salam qarindoshlar. Birinchi günning videosini ko'rganlarga katta rahmat. Bu esa ikkinchi günning videosi. Odatda meni sinim 11 da boshlanadi, lekin bugun restoranning dongi birinchi ishlaydigan kuni bo'lgani uchun men sat 11 lara yaqin yo'lga chiqdim. Havo sovuq bo'lgani uchun qalinroq kiyinib oldim. O'zim yurgan yerlarni yo'l-yo'lakay ko'rsatib, yarim yo'lga borganda bir narsa yodimga tushdi. Telefonni uyda yoddan chiqaribman. Keyin shu telefonni olish uchun orqaga qaytishga majbur bo'ldim. Bo'p turadi. Qistanganda zarar yo'q. Hozir Peterburgda Belaya Nochi degan, ya'ni oq tunlar degan mavsum. Bu vaqtda quyosh botgandan keyin ham osmon yoqti bo'lib qolaveradi. Ko'rishlaringiz mumkin o'zlaringiz ham videoda. Belaya Nochi taxminan iyunning 20-larigacha davom etishi kerak. Agar quyosh botgandan keyin ham yoqti havoda yurishni yoqtiradigan bo'lsangizlar, Peterburgga kelishlaringiz mumkin. Zo'r joy. Oq tunlar deb Quyosh botgandan keyin ham osmonda yetarli darajada tabiiy yorug'lik saqlanib qoladigan tunlar aytiladi. Bu tabiat hodisasi ko'plab shimoliy davlatlar va shaharlarda yozgi mavsum boshlanishidan avval tez-tez uchrab turadi. Ki bu videoda unchalik chiroyli ko'rinib turgani yo'qdir, lekin agar videoni ko'rishda davom etadigan bo'lsangiz, buni go'zalligini aniq his qilishingiz mumkin bo'ladi. Geldim. İşte ilanı getirsini kütüşümüz gerekindi. İşte ilanı hammasi getip bolganlarından keyin bana geçti yeşim için kaldırılgan avukatını adam yedon ahval alıp geliş için elden onun göçlerine alakıda alıp meydeledim. Keyin tavanı yakışılıp kızdırıp, yağ salıp, yağda kaynatılgan bülünçünü kovurdum. Qaynatilgan birinchi ketchup aralashtirdim. Aslida tomat yoki pomidor aralashtirsa bo'lar edi, lekin men topa olmaganim uchun ketchup bilan qovurishga majbur bo'ldim. Birinchi yaxshilab qovurilgandan keyin, yaxshilab aralashtirilgandan keyin ustiga maydalangan go'shtni solib, yana 1-2 marta aralashtirib tayyor ovqat tarelkaga tortdim. Qarabsizki, mazali kechki taom tayyor. Keyin esa choyni damlab ovqatlanishga o'tirdim. Biz shu joyda videoni tugatamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.